Tush. Sanmisan oyim olib ketmoqchi bo'lgan? Ha? Nima deyapsan, o bola? Sanmisan oyim olib ketmoqchi bo'lgan? O'zingni bos, uka, Qo'yvor. o'zingni bos. Nima qilyapsan? Sanmisan axir olib ketadigan? O, men oddiy shofyorman. Nima qilyapsan? Ol qo'lingni. O'zingni bosib Sansan. ol, ey. O'zingni bosib ol deyapman. Sansan oyim olib ketmoqchi Nimalar bo'lgan. Chatga olib deyapsan? ketmaysan Qanaqa oyimni. oyi? Nima deb tashyapsan? Sarvar, Qo'lingni ol deyapman bolajonim, senga. to'xta. Ey, xola, To'xtang, olaymanmi bolam. nesi? O'ldirib qo'yaman, chatga Menga olib qara. ketmaysan oyimni. Tushundingmi? Sarvar, to'xta Ey, bolam. o'zingni bos deyapman. To'xta O'zingni bos. bolam, bu oddiy shofyor. Onangni olib ketgani kelgani Mana yo'q. shu. Taksist bu bola. O'zingni bos Taksi bu. deyapman man senga. Shoshmang bola. Shu olib ketmoqchi oyimmi? Odamning ishi Sarvar! bola. Nima qilganing bu? Nima? Voy. Ey, o'zinglar kelishib olinglar. Uzr Sarvar, bola. qayoqqa ketyapsan? Sarvar! Nega urasan uni? Nega urding? Sarvar!